Uyga arsa bilan qalampir eki bo'lmasmish. Uyga nasha bilan ko'hnor eki bo'lmaydi. Mana shuni bilib olinglar. Dinga olsa gunoh, qonunga olsa jinoyat bu. Uyga nasha bilan ko'hnor ekmang. Arsa u priyatli narsa-ku. Hamisha bahor deydi uni. Doim yashil turadi. Nechsiz ko'yingiz yayraydi. Puliz bo'lsa, sharoit bo'lsa qimmat archalardan eking. Mana o'sha bitta mahallada aytib kelishdi, o'sha bo'lganligi uchun. Bitta o'sha mahallada endi hamma ota-onalarga tegib ketmasin bu gapimiz. Biz ota-onalarga hech bir e'tirozimiz yo'q. Agar to'g'ri yurib, to'g'ri xizmat qilayotgan bo'lsalar, o'sha mahallani ota-onasi kirib betini to'sibdi. "Iha, nima bo'ldi? Palonchi Pashaxona opa" desa, "Voy, uylanga archa ekibsizlar, tezda ustini o'rab beringlar." Toba. Mana shuda endi hayron qoladigan ishda. Shu o'sha kishim o'sha hududni ota-onasi bo'lib yuribdilar endi. Qalampirda aytishadi endi u 40 yil qarzini uzaman deydi. Nabarot u zo'rga zo'r hosil beradi-ku. Bugun bori uyga, tuvakka, mehmonxonaga qalampir ekinglar. Ekin qalampir. Nimaga ekib bo'lmaydi? Qalampirni qo'lga berib bo'lmasmish. Nimaga berib bo'lmaydi? Duo qilyotib dasturxonni pichoq turib bo'lmasmish. Ha duoda u bitta xanjarga nimada hali bor? Duoda qirqarmish u. Uyga kilonka solib, masalan, dasturxon qoqmasdan hozir endi kultura bo'lib ketdi, madaniyat bo'lib ketdi, kimdir chachiqda o'rniga salfetka ishlatyapti, dasturxonning o'rniga chiroyli bitta kilongani solib qo'ygan, qoqmaydi, artadi misol. Nimadirmish? Yo'q, bunaqada yegan ichganimizni savobi dadam buvamga bormaydi. Ha u dasturxonni savobga nima daxli bor uni? Akkuratni qilib artib, idishga uvog'ini olib, masalan, yo tovuqqa beryapti, yo bir chekiga to'ksa, masalan, qushlar yeydi misol. Uni chachib bo'lmaydi, bir chekiga to'ksa qushlar yeydi. U ham sadaqa bu. Uni nima daxli bor? Mana o'sha ayollar ichida yana o'sha bid'atlar bor ekan, o'sha biz bilmaganligimiz uchun bizga hayron qildim. Men shu yerda yozib, yo Alloh dedim, bu hayotda to'g'ri ish qolmabdi, duordim-da, mana hozir 40 taga yaqin narsa yozib tashaganman. Ali ayollar ichida o'sha o'xliq, chekech degan narsalarni ham qanaqadir bir nimadir narsa deb o'ylashar ekan. Masalan, birovdan bir o'xliqmi bir narsa olsa, uni quruq qaytarib bo'lmasmish. Yana ayollarning marosimi bor, buysham mushul kishod deb peshan. O'sha ertaydi o'qishadi, tapchikasi yo'qolib qopti, bir narsalar deb. Shuni xotinlarga o'qitmaylar mana shu narsani. O'sha ayollar ham o'sha yetkazib qo'yilar o'sha ayollarga. Mushkulimizni shod qilib, mushkulimizni yechadigan faqat Alloh bo'ladi. Halollik, to'g'rilik, ibo, hayo sizni mushkulingizni oson qiladi. U ko'chada chalpay tarqatish mushkulimizni oson qilmaydi u. Tasavvur qiling, mana hozir mashq kunlarida boshlandi shu narsa. Hozi sahar holvi tarab chiqadi. Tushunda dadam ko'rib. Ha, dadangizni ko'rsangiz, nima holvi tar qilasiz? Qovog'i solih ko'rib, ha, siz aroq ichayotganingiz uchun dadangiz qovog'ini solib tushunga kirdi. Siz u holvi tar qilmay aroq ichib tashlaysiz. Ibodat qilmayotganingiz uchun, o'sha azoblanayotganingiz uchun xafa holatda tushunga kirdi. Ibodatingizni boshlang. Xo'p, keyin o'ziga o'zi bitta hayvonni xoslab olish, nima deb kumirim deydimi, nimadirdirkan buni? Mani palondaqam chayan yo mushuk yoki nimadirdirkan. Shunaqangi ko'proq bir ayollarda bo'lyapti bu. Keyin munajjim bashoratlariga bugun ko'chaga chiqmayin desa uyda o'tiradigan musulmonlar bor ekan. Bugun sizga yomonlik kutadi. O'sha sizga shu bashoratni bergan odamda o'zini qarayanda o'zi kanalizatsiyaga tushib ketgan, o'zi bilmaganki tushib ketishini o'sha. Yo o'zi avariya bo'lgan. Bu 2 juma oldin aytdimmikin? Bitta obro'li odamni oldiga bir following kelib, sizga hamma kelajagingizni aytib beraman deganda qulog'iga qo'yib yuborgan ekan. "Endi nimaga urding desa, o'zing kalta eshigini bilmadingmi san? Bashoratchi bo'lsang. Tur yo'q albatta" degan ekan. O'sha agar qulog'iga tayga shu mani uradi deganda kelamidi o'shani oldiga. O'zini bilib olsin. Islom yulduzi kanali. Dunyoga mukammal nigoh. Keyin xalqimiz ichida o'sha nima emish? Tuz to'kilmasmish. Tuz to'kilsa yomon bu, gap so'zga qolarmish. Ha, tuzni idishini noto'g'ri ushlagandan keyin to'kiladi-da u. Tuzni nima daxli bor hayotimizga? Keyin bitta akamiz aytib berdilar, uyni tuzni ichdi qarasan, suv ay turibdi. Keyin adashib bolalar sopsa-da olib tashab, ana tuzni ichiga qarab qo'yinglar. Bolalar suv ay sop qo'yibdi desa, o'sha uyda ayollar aytdi, "Yo, men solovdim suv ay." Ha, nimaga desa, uyda o'lim bo'lsa, tuzni ichiga suv ay sop qo'ysa o'lim bo'lmasmish. Ana ayollarimiz ichiga chiqayotgan gaplarni bittasi. Bitta odam ko'chaga chiqib ketsa, safarga chiqsa, uni orqasidan shipiri bo'lmasmish. Bitta odam ravotdan tashqariga chiqsa, endi uyga qaytib kirib bo'lmasmish, ishi yurmasmish. Bitta narsa esidan chiqib qolib ketsa ham, kirib qaytib olib bo'lmasmish. Ishi yurishmasa ham odam. Qora mishiqni endi hammalaring bilasizlar endi. Qora mishiq bu katastrofa.
yo'lidan chiqsa bo'ldi, tamam. Keyin kelindi yig'ilgan ko'rpasini ikkinchi marta yig'ib bo'lmas ekan, shuncha og'ir emas kerak ekan. Ha, endi ko'rpa yig'ishni bilmagan odam yiqqandan keyin og'an etdi u. U og'anasa qanaqadir baxtsiz bo'larmiş. Safar oyida to'y qilib bo'lmasmiş. Safar oyida to'y qilgan odam baxtli bo'ladi kerak bo'lsa. Nikoh uzugini yo'qotib qo'ysangmiş, u oila uzoqqa bormasmiş. Nikoh uzugini taqayotganda yerga tushib ketsa bo'lmasmiş. Nikoh uzugi bilasizlarmi qayerdan kirib kelgan? Biz İslam dinida nikoh uzugi umuman daxli yo'q narsa. Birinchidan erkak kishiga tillonasi harom bo'ladi. İkincisinden qanaqasiga nikoh uzugi bo'lishi mumkin? Faqatgina o'sha ayol kishiga podarka qilib, erkak kishi, hamiyatli erkak ko'pchilikda taqmaydi xotiniga uzugini. Uyda ya o'z mashinada olib ketayotganda mana deydi, tizzalar berilmaydi uzugini. Ayolga tizzalanmaydi. O'sha boshidan berib qo'yilyapti ayolga. Hali hozir Yevropadan ommaviy madaniyatdan o'rganyapti, bilasizlar, sevgisini shuna izhor qiladi. Ko'pchilikning ichida o'zicha ular uchun bu bir nima deydi, bir mo'jizadek. Bir de tizzalaylar, idishda ochib uzugini beradilar, bo'ldi. Shu eng zo'r baxt shu ular uchun. Bizda eng zo'r xariblik shu biz uchun. Bizning millatga umuman to'g'ri kelmaydi bu. Xotin kishiga tizzalaydi ne jahonda erkak. Keyin ayollar ichida bir gap bor ekan, mashina ham yetkazib qo'yish kerak. Shuni yangi turmushga chiqqan qizni uyiga, ko'rpasiga, narsalariga ikkita oila qurgan ayolni yaqinlashtirishmas ekan. Nimaga desa, ikki marta bu, ya'ni eri o'lib qolganligi uchun yoki eridan ajralganligi uchun ikkinchi marta turmushga chiqqan ayol o'shanga yaqinlashib bo'lmaydi. Sababi buni ham turmush ikki marta bo'lib qolishi mumkin. Ko'ryapsizmi? Nimalardan shumlanyapmiz? Nimalardan biz gumon qilyapmiz? Qadagi yo'q, bo'lmagur narsalardan biz gumon qilamiz. Hamma yo'q nima? Wal qadari khayrihi va sharrihi minallohi ta'ala. Taqdirni yaxshisi ham, yomoni ham Xudodan bu. Yana eng mana men misol 41 ga kirgan bo'lsam, sizlar ham endi ishsalang kerak, 70 ga kirgan odamman. Bu bir kulgiz ham keladi, bir yig'lagiz ham keladi. U nima desiz? Ikki qat tut, bo'g'iz tut, bo'g'iz daraxt degan nom qo'yib olishibdi. Bo'g'iz deganda bilasan, bu mol desa bo'g'iz mol deydi-ku, shunaqa. Farzand ko'rmayotgan qizini, kelinini o'shnaqangi daraxtga olib borib aylantirish paydo bo'libdi. Qanaqadir o'sha ekilganda biror joy bukilib qolgan daraxt bo'lsa, shu bo'g'ozga o'xshab qolgandir-da endi. Shuni olib borib, o'sha tug'mayotgan kelinini yo qizini olib borib aylantirib kelyapti ekan. Azizlar, bu endi eng yomon, bu shirk bu. Bu gunohi kabira bu. Hali ko'pchilik qilayotgan ishni biz noto'g'ri duvorgani qo'qmaylikda biz bu narsalarni. Ochiq aytayapti, bu juda yomon narsalardan bittasi, ha ko'zmuncha saqlaydi deyapti. Nimani saqlaydi ko'zmuncha? U bitta plastmassa bo'lsa, bitta ishcha bo'lsa u nimani saqlaydi? Bizni Xudo saqlaydi. Qiyinchilikmi? Xudo beradi, agar bergisi kelsa, sinayman desa. Keyin eng uyat ishlarimizdan bittasi, buni ham qilmasa bo'lmaydi deyishar ekan. Xo'p, o'sha ayollarni uylangan kiyov bola chimilligiga kirgan kunida oyna ko'rsatishadi, biz ayni deydi-ku, oyna ko'rsatishadi. Bu eng bezbetlik ishlarimizdan bittasi bu. Oyna ko'rsatib, savolini aytgani ham uyatasizmi? Senga nima qizig'i bor uni qachonligi, qanchaligi? Senga nima qizig'i bor? Buni eshitmaganlar, boshqa viloyatdan kelganlar, mana o'tirganlar nima deyaptikin deyishingiz mumkin endi. Mayli, sizlar tushunishlaring uchun mayli aytib qo'yaring. O'sha oynani ko'rsatishib aytisharkanki, men endi ustida bo'lmaganman, lekin ustida bo'lgan kiyov bolalar, kiyov bolaning o'rtoqlari aytishyapti, oymi kunmi deb so'rar ekan. Nima bu? Nima deb tushunish mumkin? Tasavvur qilingda, begona ayol bitta begona erkakdan so'rayapti. Birinchidan, yoshlar kiyov bolani qo'shib qo'yamiz deb uyga olib kirayotgan uyatsiz yoshlar. Kiyov bolalar, mana shu uylanayotgan bolalar bo'lsa, eshiting shuni. Qanaqasiga siz o'zingiz uyingizga begona o'rtoqlaringizni olib kirasiz? Islom yulduzi kanali. Dunyoga mukammal nigoh. Uyating bu, uyatsizlik bu narsa bu. Keyin eri xotin bor joyda boshqa ayolni ikkinchi xonada yotishligi. Nima deb tushunish mumkin? Kiyov bolaga ochiq aytadigan ayollar bor ekan. Kiyov bola, endi bizga ruxsat bering, ketaylik. Uni tushunayotgan dursizlar. Tur, yo'qol, ketaver. Sani bir o'sha o'tiribdi, na bir problemasan san, muammosan san, na bir ket bor, ket, ket o'shaqqa. Bizga ruxsat bering deyotganidan tushunayotgandirsan, endi buni gapirib yuborolmayman endi. Men betim qattiq bo'lsa ham, endi bu bag'iga o'tolmayman endi. Ko'ryapsizmi, o'sha qolgan ayolni endi, xo'p, yo'q, buni yaxshi tomoni ham bor, nimaga desa, endi har xil holat bo'ladi, palon-pokin. Telefonlar bor, meditsina rivojlandi.
Bitti telefonda 3 minüt 4 minüt hem yok hal oluyordu. Şimdi hop o şuna kanka medisine rojlanmadan, telefon rojlanmadan payda hop mail o şuna ayol, o şuna kelinge kaysır manada bir kanakadır nakş halat bosa yardan beriş için kalış mümkündür mail. Lekin hazır bitti telefonda doktoram keliyordu, bitti telefonda o şuna kaladiyan halasıyım 3 minütte maşine deyip gelişim mümkün.